día llegaré con un disfraz distinto. Yolgon asirasi. La misma faz te desarmaré, mi cuenta te darás para entregarte el corazón. Agar malayka so'ksam kam deganini bilmagandim. Yigitlar, bu qizni ushlanglar, u o'g'ri ekan. Men o'g'ri emasman, hech narsa o'g'irlaganim yo'q. Bilaguzuk, qanday qilib sumkangga tushib qoldi? Tushuntirib ber. Bilmayman, lekin men hech narsa olganim yo'q. Olib ketinglar. Bir daqiqa. O'zim hal qilaman. Qo'yib yuboringlar uni. Ham yomon narsa, ayniqsa nochor bo'lsang, iltimos senyor, uni qo'yib yuboring. Senyora, nahotki tushunmasangiz, u yana o'g'irlashni boshlaydi. Ko'ngil bo'shlik qilsangiz. Bo'ldi, sizga arz qilmayman. Men arz qilmasam uni sudlashmaydi. Tushunyapsizmi? Bechora juda afsuslanayotgani ko'rinib turibdi. Tavba qilyapti. Yo'q, bilakuzugingizni olganim yo'q. Tavba qilishimga sabab yo'q axir. Endi haddingdan oshyapsan, Paulina. Bo'ldi. Bo'ldi, asabiylashmaylik. Ikkovimiz gaplashib olib hammasini hal qilamiz, senyor, iltimos. Xayrli tong. Xayrli tong, senyor Farina. Meni kimligimni bilasizmi? Albatta. Sizga kim kerakligini ham bilaman. Iltimos, bir pas kutib turing. U hozir keladi. Bu qanaqasi bo'ldi, senyora? Tashvishlanma, azizam. O'zim seni qutqaraman. Bilaguzukni men olmaganimni juda ham yaxshi bilasiz. Bilaman, lekin uni seni sumkangdan topishdi. Demak, sen aybdorsan. Siz juda ham xavfli odam ekansiz. To'g'ri topding. Endi yaxshilab o'ylab ko'rchi. Nimani o'ylab ko'raman? Oldingda ikkita yo'l bor. O'g'irlik uchun qamoqqa o'tirish yoki ozodlikda qolish. Ozodlikda qolish uchun sizni shartingizni bajarishim kerakmi? To'g'ri topding. Endi tanla. Yo qamoqxona yoki ozodlik. Buvim yagona o'g'li, ya'ni bizni otamiz vafot etgandan keyin ichkilikka berilib ketgan. Lekin Paola buvimga ichkilik beravermaganida hozir shu ahvolga tushib qolmasdi. Paola buvimizni yaxshi ko'radi, menga ishonaver. Ha, Paola bu yerdagilarni hammasini yaxshi ko'radi. U bizni shunchalik yaxshi ko'radi. Stefaniya, bu haqda gaplashganmiz. Paolaning hayotini dahshatga aylantirib qo'ydinglar. Shuning uchun ham bu yerga qaytishga oshiqmayapti. Ha, to'g'ri. Xotining uydan uzoqda ko'ngil xushlik qilishni yaxshi ko'rishiga biz aybdormiz. Qayollarda sang'ib yurganini Xudo biladi. Yosh, go'zal, zerikib o'tira olmaydi. To'rt devor ichida. Lekin endi bularning hammasiga barham beriladi. Men xotinimni yaxshi ko'raman. Shu xonadonda baxtli bo'lishini istayman. Qamoqxonani tanlasam-chi? Yo'q, qamoqxona qo'rqinchli, ayniqsa aybdor bo'lmasang. Lekin siz meni jinoyat qilishga majbur qilyapsiz. Ha. Axir o'g'ri nomini olishga ulguruding. Keyin suratlaring gazetalarda paydo bo'ladi. Va seni hech kim ishga olmaydi. Bo'pti, yetar. Senyora, siz aytgan ishni qilishga roziman. Esperando por tu amor.
Bir kun kelib, bu qilmishingiz uchun Xudo sizni albatta jazolaydi. Meni ayblashga qanday hadding sig'di? Sizni o'ldirgan bo'lardim, agar qo'limdan kelganida. Ertaga ertalab seni mehmonxonada kutaman. Tushunarlimi? Bo'pti, boraman. Boraman. Bu boshqa gap. Qara, agar kelmasang, arizamni yozib beraman. Paula, va'da beraman. Endi hammasi boshqacha bo'ladi. Seni hamma hurmat qilishiga majbur qilaman. Uydan ketgan kelmay qoladi. Xo'sh, ishlar qilay. Endi u meni qo'limda. Men aytgan ishni qiladi. Tabriklayman. Bugun omading kelgan kun ekan. Avval mana bu qiz, endi millioner Farina. U seni qidirdi. Hozir kutib o'tiribdi. Es xushidan ayribsan shekilli. Uni ham qarmog'imga ilintirganman. Seni ko'rganimdan xursandman. Nima desam ekan? Qaytishingni intizorlik bilan kutayotgandim, azizam. Meni javobim ham tayyor. Haqiqat go'zal bo'lishi mumkin. Seni haqiqating menman. Aytmoqchisanki, qayerda yolg'iz qolishim mumkin? Yaxtamga taklif qilsam, nima deysan? Ajoyib taklif. Men aybdor emasman, fina meni o'layga. Men hech narsani olganim yo'q. Menga ishonmaysanmi? Ishonaman, qizim. Men seni juda ham yaxshi bilaman. Hech qachon hech narsani o'g'irlamaysan. Hatto onangga pul kerak bo'lganda ham bu ishga qo'l urmagansan. Seni hech qanday aybing yo'q. U ayol senga hech narsa qila olmaydi. Shuni ikki quloqingga quyib ol, qizim. Afsuski, unday emas, fena meni. U juda ham badavlat ayol. Men esa men kim bo'libman? Uni changaligi tushib oldim. Nima desa shuni qilishga majburman. Hayotim uni qo'lida. Xo'sh, nima qarorga kelding? Yeringni yoniga qaytasanmi yo men bilan birga qolasanmi? Sen bilan birga qolaman, Alessandro. Bir umrgami? Bir yilga. Men bir umrga qolishni istayman. Yaxshi vaqt ko'rsatadi. Hozircha bir yil deb turaylik. Sayohat qilamiz, hayotdan zavq olamiz birgalikda. Sen nima desang, shu bo'ladi. Bir o'zim. Faqat bir o'zim. Ey Xudo, endi nima qilaman? Nima qilaman? Demak, 6 kundan keyin ko'rishamiz. Ha. 6 kundan keyin. Sen bilan uzoq-uzoqlarga ketamiz. Olamni ko'ramiz. Eshitaman, Bracholar xonadoni. Salom, Lolita. Senyora Paula, ovozingizni eshitib xursand bo'lib ketdim. Salomatmisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Shu ham savol bo'ldi-yu, albatta. Yaqin kunlarda qaytyapsizmi? Ha, tez orada qaytaman. Voy, qanday yaxshi. Sizga kelayotgan maktublarni hammasini yashirib qo'yibman. To'g'ri qilyapsan, Lolita. Karlos Daniel uydami yo fabrikaga ketganmi? Yo'q, hali ketgani yo'q. Hozir kutubxonada qandaydir qog'ozlarni ko'rib o'tiribdi. Qo'ng'iroq qilayotganingizni aytaman. Telefonni qo'ymay turing. Hmm.
Azizam, Lolitani aytishcha yaxshi yangiliging bor ekan. Juda yaxshi yangilik. 6 kundan keyin Mexikoga qaytaman. Rostami? Qaytayotganingni eshitib rosa xursand bo'ldim. Menga juda keraksan, azizam. Sen ham menga keraksan. Seni rosa sog'inganman. 6 kundan keyin yana birga bo'lamiz. Paulo qo'ng'iroq qildi Fidelina. Qaytib kelyaptimi? Ha, qaytib kelyapti. 6 kundan keyin uyda bo'ladi. Tayyorlanib olishing uchun senga 6 kun vaqt beraman. Shuning uchun 6 kun men bilan birga bo'lishing kerak. Seni Paulo Brachoga aylantirishim zarur. Tushunarlimi? Tushunarli. U yerda nima qilishim kerak? Faqat o'zingga qarab yurishing, yasan-tusan qilishing, tez-tez go'zallik salonlariga borishing kerak. Ogohlantirib qo'yay, uyimda hamma meni unchalik yaxshi ko'rmaydi. Masalan, Stefaniya, Olgu Dymijov. Men ham uni yomon ko'raman. Ken Rodriguez, Carlos Daniel'ni akasi. Ken Fidelina uy boshqaruvchisi, o'zlariniki bo'lib ketgan. Demak, sizni ko'pchilik yomon ko'rarkanda. Lekin boshqalar yaxshi ko'radi. Erim Carlos Daniel, bolalarim Carlitos va Lisette. Piedad buvi. Keyin oq soch qiz Lolita, ba'zida unga pul berib turaman. U menga xuddi itdek sodiq. Ha, yana Vili bor. Vili deganingiz kim? Estefaniyani eri. U ham menga xushomad qiladi. Uni tushunsa bo'ladi. Xotinini fe'li rasvo. Javragan, javragan. Shuning uchun ham meni ortimdan ergashadi. Sizchi? Oqimga qarab so'zaveraman. Uni xushomadlarini qabul qilaver. Axir u kuyov-ku. Nima bo'pti? Buni nima farqi bor? Mana qara. Bu meni kundaligim. Uni senga qoldiraman. Uni tez-tez o'qib tur. Shunda o'zingni qanday tutish kerakligi esingdan chiqmaydi. Ha, yana bir gap. Biz erim bilan alohida xonalarda uxlaymiz. U erta uyg'onib fabrikasiga ketadi. Shuning uchun agar istamasang, xotinlik vazifasini bajarmasligi mumkin, jonginam. Albatta shunday qilaman, senyora. Mayli, o'zing bilasan. Qaniki, endi mashg'ulotni boshlaymiz. 6 kundan keyin haqiqiy Paolo Brachoga aylanishingga ishonchim komil. Bo'pti, Paulina. Bir yildan keyin ko'rishamiz. Sizni nima deb atashni ham bilmayman. Vaqt bo'ldi, senyora. Bo'pti. Ko'rishguncha. Paolo Bracho. Omadingni bersin. U senga kerak bo'ladi. Aeroportga ketyapsanmi? Yo'q. Bugun Paolo uchib kelar ekan. Yana rash qilishni boshladingmi? Xo'sh, unda nega bugun yasanib olding? Shunchaki o'zim. O'shani deb o'zingga aro beryapsan. O'chir ovozingni. Akang bir kun shu gapingni eshitib qoladi. Ke. Bu yerdan ketamiz. Bo'lmagan gapni qo'y. Endi
Endi o'zingdan ko'r, Paola, suv ilon. Meni nimalar kutyapti u yerda? Kim meni kutib oladi? Yolg'on tezroq ochilsa yaxshi bo'lardi. Ey Xudoyim, o'zing yordam ber. Nega oyim kelmayapti, dadajon? Balki umuman kelmaslar. Yo'q, yo'q o'g'lim. Ozgina sabr qil. Ana, oyim kelyapti. Ana, oyim keldi, oyijon. Oyijon. Kela qol qizim. Ahvoling yaxshimi? Unchalik yaxshi emas. O'zingga o'xshamayapsan. Senchi? Men seni kutdim, sabrsizlik bilan. Nega mazam yo'q deding? Ana bu qiz Mexikoga yetib olgandir. Hozir erim bilan uchrashgandir. Paola, o'sha yalangoyoq sen o'rningni egallashi mumkinmi? Nima deysan? Senga aytsam, u biz o'ylaganchalik ahmoq emas. Nochor, kamtar, qorni to'yib ovqat yemagan. Lekin omi emas. Menga o'xshashga harakat qilishi qiyinchilik tug'dirmaydi. Uni qo'lidan keladi, bunga shubham yo'q. Zarur bo'lib qolsa, u bilan qanday qilib bog'lanasan? Abonent qutim orqali. Vaqti-vaqti bilan telefonda ham gaplashib turaman. Yaxshi. Eng yaxshi ko'rgan italyan rassoming kimligini unga aytdingmi? Sog'lig'im unchalik yaxshi emas, Carlos Daniel. Carlitos, men bilan ko'rishmaysanmi? Yaxshimisan, o'g'lim? Yaxshi, oyijon. Kelganingizdan juda xursandman. Ketdik. Pedro mashinada kutyapti. Jamadonni men ko'taraman. Yo'q, yo'q, men. Paola keldimi? Yaramaz jodugar. Hali kelmadi. Uni shu ahvolda kutib olmoqchimisiz? Ha, topding. Kelganidan keyin yonimga kirsin. Kelishi bilan. Tushundingmi, Fidelina? Xo'p bo'ladi, senyora. Siz bu yerda bekasiz. Ha. Mashinaga o'tiringlar, bolalar. Men birinchi o'tiraman. Yo'q, men o'tiraman. Seni qanchalik sog'inganimni tasavvur ham qila olmaysan. Azizam, endi seni hech qachon uzoq muddatga qo'yib yubormayman. Bilasanmi, seni yo'qotishdan rosa qo'rqaman. Nega deb so'rama. Lekin qaytib kelmaysan deb o'ylagandim. Mana, qaytib keldim, ko'rib turibsan. Ha. Yana yonimdasan. Biz yana birgamiz. Ketdik. Donato haqida gapirishga qo'rqdim. Lekin u bir yo'lini topadi, ishonaman. Donato senga yelimdek yopishib qolgan. Xayriyat, endi undan qutulaman. Donato juda xavfli odam, Paola. Bechora qizni ogohlantirib qo'yish kerak. Bir yil bir pasta o'tib ketadi. Mayli, har holda bechora Paulinaning yashashga joyi bo'ladi. Hey, ish qilib oxiri bahayr bo'lsin-da. Ovqat tayyor bo'ldimi?
Yo'q, faqat meni shoshirma. Senyora Paologa ovqat yoqmasa, mendan ko'radiganini ko'radi. U tez orada keladi. Ozgina sabr qil, tez orada qaytadi. Men yotoqxonamga ketyapman. Uni tomosha qilishingga xalaqit bermayman, erjonim. Sekinroq gapirsang-chi, bizni eshitib qolishadi. Nega haligacha butun uyga jar solmayapman, ha? Hayronman. Hana, kelib bo'pti. Kutib ol. Menga ber. Bolalar, urushmanglar. Menga ber, Karlitos. Yo'q. Yo'q dedi. Men ko'taraman, men. O'zim ko'taraman. Bolajonlar, urushmanglar, iltimos sizdan. Yaxshi tegma, Lisetta, tegma. Salom, Paola. Men bilan ko'rishmaysanmi? Yig'lamang bujon, yig'lamang. Yana ozgina qolib ketganingda meni tirik ko'rmasading. Menga ichkilik olib keldingmi? Ha, olib keldim. Tezroq quyib ber. Qani, ko'rmayapman. Jamadonimda turibdi. Jamadoningni tezroq och. Senyora, doktor Pedrosa va senyor Carlos Daniel Donya Piedat yana ichishni boshlashini istashmayapti. O'chir ovozingni, qari jodugar. Xonamdan chiqib ket. Endi yonimda Paola bor. Paola, Piedat buyinga rahming kelmaydimi? Menga dori olib kelasan, ha? To'g'rimi? Olib kelasan, ha? Keyinroq, senyora. Yo'q. Paola, ortiq kutolmayman. O'lib qolaman. Nahotki ko'rmayotgan bo'lsang, uxla olmayman. Sen ketganingdan beri o'zimga kela olmayapman. Nega? Nega menga dori berishmayapti? Bor, tezroq dorimni olib kel. Dush qabul qilib, kiyimimni almashtirib kelaman. Keyin darrov yoningizga qaytaman. Rahmat, qizim. Tezroq bo'la qol, tezroq bo'la qol. Bor, qol. Senga nima kerak? Chaqim chiqarg'a. Paola endi yonimda. Dorimni ichishimga hech kim xalal bermaydi. Jo'na. Go'sht kuyib ketdi. Senyora Paola qalay? O'zim ham hayronman. Senyora Paola keldi. Lekin u deyarli gaplashmayapti. Xavotirlanma. Ko'z ochib yumguningcha avvalgi holiga qaytadi. Bir tasavvur qilinga u chekishni tashlabdi. Yaxshi qipti. Aytishlaricha tamakidan yuzni rangi buzilarkan. G'ibat qilishni yig'ishtiringlar, ishingizni qiling. Lalita, sen bolalarni boqqa olib chiq. Hovuzda cho'milishsin. Xo'p bo'ladi, senyora Stefaniya. Lalita, Paolaga ayt. Qani, u yog'ini ham gapir. Yaxshi. Pati qo'ng'iroq qilganini Paolaga aytib qo'y. Avval men aytgan ishni bajar. Xo'p bo'ladi, senyora Stefaniya. Sen esa, kelasi safar uyni boshingga ko'tarib baqirma, yo'qsa eshitib qolishadi. Mana bu ham juda chiroyli ekan. Bir yo'li ikkita olasam? Yo'q, Alessandra, haddimdan oshmay. Men haqimda yomon xayolga borma. Sen bunga loyiqsan.
İkkovini sotib olamiz, senyor. Juda mehribonsan, azizim. Menimcha bir yil juda kamlik qiladi biz uchun. Bu oila bilan qanday tanish bo'lsam bo'larkan? Ular bir-birlariga qanday muomalada ekan? Ular nimalarni o'ylasharkan? Ayniqsa u. Ey xudo, g'alati ishlar bo'lyapti. Qo'limni ushlaganda g'alati bo'lib ketdim. U menga yaqin turdi. Bir daqiqa. Sizmisiz? Nega meni sizlayapsan? Menga nima bo'lyapti, hayronman. Yo'lda ancha toliqman shekilli. Nega eshigini qulflab olding? Meni bezovta qilishmasin dedim. Menammi? Mendan nima istaysan? Buvim haqida gaplashmoqchiman. Yonimga o'tir. Yo'q. Yaxshisi shu yerda turaman. Haligacha mendan xafamisan? Bo'lmagan gapni qo'y. Unda nega gaplashging kelmayapti? Piyodat buvim haqida gaplashmoqchimiding? Ha, albatta. Bilasanmi, buvimga achinasan, unga rahming keladi. Buvimni qiynalishini istamaysan. Lekin unga zarar keltirayotganingni bilmayapsan. Sensiz nima ahvolga tushganini ko'rganingda edi. Uni ko'rdingmi o'zi? Unga qarab ezilib ketdim. Men ahvolimni tasavvur qilaver. Ortiq kuchim qolmadi. Mendan nima istaysiz? Paula, yana meni sizlayapsanmi? Nega? Parij. Iltimos, Estefaniyani chaqirib bering. Bu men hammaman. Senyorita Hemma, ahvolingiz yaxshimi? Yomon emas, har doimgidek. Nima, Mexikoga qaytdingizmi? Hozircha yo'q, lekin tez orada qaytaman. Aytdim-ku, o'zimga kela olmayapman deb. Piyodat buvimni nima qilay? Ortiq ishkilik berma. Bu ishni men uchun, bolalar uchun, o'zini sog'ligi uchun qil. Bo'pti, sen nima desang, shuni qilaman. Lekin ichishni birdaniga tashlash oson emas. Uni kimdir qo'llab-quvvatlab turish kerak. Bu odatidan qutulishiga yordam berish kerak. Doktor Pedrosa ichishni taqiqladi. Doktor Pedrosa necha yoshda? Nega so'rayapsan, nima, o'zing bilmaysanmi? Bilaman albatta. Aniq yoshini bilmoqchi edim. 70larga borgan menimcha. U yaxshi shifokor. Bizni anchadan beri nazorat qiladi. Menimcha biroz ortda qolgan. Hozir ichkilikka berilganlarni boshqacha davolashyapti. Senga nima bo'ldi, Paula? Hech ham o'zingga o'xshamayapsan. Nega qaytib kelgan bilmayman. Bu yer har doimgidek zerikarli. Men Carlos Danielni yonida hech qachon zerikmayman. Unutmang, xo'jayinimizning xotini bor. Yo'q, unutmayman. Hozir go'shakni senyora Stefaniyaga beraman. Senyorita Hemma. Yaxshimisan, Hemma? Ishlaring joyidami? Tez orada Mexikoga qaytasanmi? Sog'lig'im bilan qiziqmading. Kechirasan. Senga nima bo'ldi? Rostdan ham kasalmisan? Ha, ozgina dam olishim kerak. Keyin yana Houstonga jo'nab ketaman. Shuning uchun o'zgarib qoldingmi? Juda xafa ko'rmasan. Rostdanmi? Shifokor 6-8 oyda o'zimga kelishimni aytdi. Agar davolansam, albatta. Ha, shunday dedi. Shunaqa uzoq dam olasanmi? Mayli, agar bu sog'lig'ing bilan bog'liq bo'lsa, qarshiligim yo'q. Rahmat, Carlos Daniel. Afsus. Endi senga boshqacha muomala qilaman deb o'ylagandim. Ortiq rashk qilmayman, bekorga shubhalanavermayman, azizam. Kiring. Ovqat tayyor, senyora. Yaxshi, hozir tushamiz. Bo'pti. Endi kiyinib olay.
tinch qo'yish uchun nima qilsam ekan? Yotoqxonamga kirishiga yo'l qo'ymasligim kerak. Menga yordam ber, Tangram. Shoshma. Sen bilan gaplashib olishim kerak, Paola. Qo'yib yuboring. Qachondan beri sizlaydigan bo'lib qolding? Menga qara, senga nima bo'ldi? Juda o'zgarib qolding. Parij. Tez kunlarda Mexikoga qaytaman. Bundan qanchalar xursandligimni tasavvur ham qila olmaysan. Jodigar Paulaga faqat sen bas kela olasan. U nima qilyapti? Sayohatdan qaytib keldi. Har doimgidek alla kimlar bilan ko'ngil xushlik qilib qaytgan. Hammayli, bu haqda keyinroq bemalol muhokama qilamiz. Paula barcha qilmishlari uchun hali javob beradi. Sizga aytadigan gapim yo'q. Kechirasiz. Nima balo, seni chivin chaqdimi? Nima bo'ldi? Iltimos, gapir. Hech narsa bo'lmadi. Paola, bunaqasi ketmaydi. Lapashang eringni laqillatishi mumkin, ammo meni emas. Yaxshilab quloq sol. Men Carlos Daniel Brachoga o'xshagan landaur emasman. Meni kalaka qilishlariga ham yo'l qo'yib qo'ymayman, bilib qo'y. Qachon jo'nab ketasizlar? Hafta so'ngida. Unda men ham ketaman. Yevropa bo'ylab sayohat qilaman. Ketaver, ko'ngil xushlik qil. Ammo pulim kamroqda. Xavotir olma. Axir senga qancha kerak bo'lsa, shuncha pul jo'natib turaman deb aytdim-ku. Qariya o'zini qalay tutyapti. Uzuk sovg'a qildimi? Bu ikkinchisi. Yo'q, tezlashib ketibdi-yu. Harakat qilyapman. Sheriginga qo'ng'iroq qilishni istaysanmi? Sal keyinroq. Yaxshilab joylashib olsin. Alessandro bilan ketishdan oldin qanchalik uddalayotganini bilib olaman. Qachon bizga olib kelgan sovg'angizni ko'rsatasiz? Ertalabgacha sabr qil. Oyi, menga toychoq olib keldingizmi? Yo'q, Karlitas, senga rolik olib keldim. Haqiqiy rolikmi? Zo'r-ku. Lisettaga esa yangi qo'g'irchoq olib keldim. Qo'g'irchoqlarim juda ko'p. Yaqindagina kim qo'ng'iroq qilganini bilasanmi, Carlos Daniel? U kim, Rodrigo'mi? Yo'q. Yema. Bir nima demoqchimisan, Paola? Nima deyishim kerak, Estefaniya? Raqibini Mexikoga qaytayotgani seni tashvishlantirmayaptimi? Hamon senyora Paola sizga sharob olib kelishini kutyapsizmi? U albatta olib keladi, bunga shubha qilma. Sizningcha u kech qolmayaptimi? Bemalol kutib turaveraman. Jahlimni chiqara olmaysan, yalmog'iz. Eh, Dona Piedat, nega unday deysiz? Axir men doim sizga yaxshi munosabatda bo'lganman. Ichkilikka berilib ketganingizdan beri siz bilan gaplashish qiyin bo'lib qoldi. Bo'ldi, bas qil, Fidelina. Yaxshisi, Paolani chaqir. U menga sharob olib keladi. Senyora Paola sizga hech nima olib kelmaydi. U xohlamagani uchun emas, senyor Carlos Daniel sizga ichkilik berishni qat'iyan taqiqlab qo'ydi. Faqat senyora Paolaga emas, uydagi hammaga. Estefaniya, kel, tinch yashaylik. Xotinimdan tinchlik so'rash terakdan nok so'ragandek gap. Xema hamon sendan umidini uzmagan. Kelishi bilan mehrini qozonishga harakat qiladi. Buni Paola yaxshi biladi. Paola, sevgim va sadoqatimga ishonadi. Bu haqiqat, Estefaniya. Ishonchim komilki, erimga mendan boshqasi kerak emas. Bunga ishonaman.
O'zingga ko'p ham ishonaverma. Menam erim hech qachon begona ayollarga qaramaydi deb o'ylagandim. Ammo endi bunday emasligini tushunib yetdim. Azizim, senga o'xshagan xotini bor har qanday erkak o'zga ayol bilan ketishi aniq. Bas qiling. Dasturxonda bolalar borligini unutdingizmi? Tinchgina ovqatlanaylik. Paola, menga Paolani chaqiringlar. Nega buvim qattiq gapiryapti? Paolani chaqiringlar. Uni ko'rishni istayman. Men boraman. Men sen bilan boraman. Yura qol.